Yer tesharcham, nima qilyapsan? Tagi yirtiq kalishingizdan chuvin o'ldirgicha yasayapman. A shuni bozordan olaydi. Pulni o'ynab topyapsiz-ku, Arsloncha. Undan ko'ra shu pulni yig'ib-yig'ib sizga moshina olamiz. Xotinni yomoni ko'rgan, yaxshisi to'rga boshlaydi degan shu bo'lsa kerak-da. Yer tesharcham ertaga og'ingdan kelayotgan bo'lsa, napitga olamizmi yo sok olamizmi? Ximikat-ku, undan ko'ra gilos kompot bilan zaldori kompot ochaman, normal bo'lib ketadi. Pul sarflayvermang, undan ko'ra sizga kostyum burka olamiz. Rostdan ham kallangga balli. Sendan o'rganadigan narsam ko'pga o'xshaydi hali. Qo'ng'izsan mana qanday moy? Baliq pishirganda siriqtirib olib qo'yuvdim. Yana pishirsak ishlataman. Oh, bizni xotin pishiqdi. Baliqni moylari qancha ikrom qiladi. Kamingda to'ldiradigan ham xotin. Ertaroq o'ldir, yo'q, boyvachcha bo'ldiradigan ham xotin. Aylanib ketadi. Dadasi завтрак qilganingizcha zing'illab 2 gektar paxta chovib kelaman. Partikni nima qilasan? Kelishimda ariq jag'idan bir partik o'tam terib kelaman-da, siyirlarning suti ko'payadi. Siyirlar sutini ko'paytirguncha baqot ovqat qilib berib, yeringni kuchini ko'paytir. Xavotir olmang, it burunlarning tagidan mo'ylipidan terib baraka qilib beraman. Uxti, dunyoda ikkita yer teshar jonzot bor. Bittasi jumroq qoziq bo'lsa, ikkinchisi bizni xotin-da. Dadasi cho'ntak kassani pulini olib keldim. O'yla suvni egasi kelib qoldimi deb o'ylabman. Ha, cho'ntak kassaning pulini nima qilaman? Sizda tursin, menda tursin, ishlatib jo'q qilaman-da. Sendan ham roziman, senga bergan qalin pulimdan ham roziman. Beqimorcham. Bergan qalin pulingizni ham o'zim bilan olib kelganman. Ko'klamda ana shu pulga ikkita buzuvchi olsak, kuzgacha boqib, ho'kiz qilib sotamiz. Onalarini ko'rsa, qaysi duolarimdan so'raganman, seni odammisan? Mana o'ryapti odam. Qaysi qilgan yaxshi ishlarimga berilgan shuncha jazosan. Bilib qo'ying, bandamcham yomon xotin bor ro'zg'orni boy qiladi. Yaxshi xotin erginasini boy qiladi.